Shivirlab qo'y, shivirlab qo'ygin. Shivirlab qo'y, Davraga tushgan qo'tir, ko'tingni qisib o'tir. Yana ayt, yana ayt. Yana ayt. Davraga tushgan qo'tir, ko'tingni qisib o'tir. Nozlaring ko'p, erkaliklaring yarashadi jilmaygan sayin. Quchog'imda ilk tutganlaring shivirlab qo'y, shivirlab qo'ygin. Qulog'imga yoqsa ne qilay, oh urganing sevishdan hay hay. Qulog'imga yoqsa ne qilay, oh urganing sevishdan hay hay. Fursat topib totliga qulay, fursat topib totliga qulay. Shivirlab qo'y, shivirlab qo'ygin. Shivirlab qo'y, shivirlab qo'ygin. Balkondagilar eshityapmiz. Rahmat. Mana qiza, mana mana. Rahmat. Bittasi bahodir chiqayotgan. Shivirlab qo'y. Qo'y. Rahmat. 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 Ha, qolib edim. Bo'shashmang. Rahmat. Rahmat. Faqat zerikib qolmanglar, iltimos. Rahmat. Shavkat aka. Rahmat. Yakka bog'i yakka demang, bog'lari ko'p. Ko'ks Xalqon Bekmuroddek tog'lari ko'p. Bekmurodni san'atini e'zozlay deb shul saroyga sig'may turgan shaydos ko'p. Ko'rib rosa yig'layapsiz va. Rahmat. Mahallamiz onaxon, rahmat. Kelgan ota-onalar, men Mo'xata mahallasidan mahallani Jensoveti obodonlik raisi. Sizden sadece sizden canım. Hayır. Hayır, hayır. Telefon, telefon qilib turing. Son bilip durun. Son bilip durun. Sizlarga nima olib kelsin sizlarga? Sondik. Sondik. Olib keling, olib kelib bering. Sondik olib kelib bering. Almazga ham sondik olib kelib bering. Xotin kerak emasmi? Xotin olib kelib bering. Menga xotin olib kelib bering. Menga mashina olib kelib bering. Menga olib keling. Moshinasi bu xotinni. Keyin mushfilik olib keling. Keyin bolachana kelib bering. Keyin bolachana kelib o'nchiq biling. Keyin mushik, keyin bolachana. Odam berib ketdi. Hayır. Yaxshi yuriysiz. Mashinchalar olib keling. Hayır. Hayır. Mashinchalar olib keling. Yaxshi yuring. Hayır. Yaxshi bo'l. Yuring. Yara bitta, yara. Yara. Nabijon, Men sizni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Ketyapti. Xuddi shuni ingichkarog'ida. Xuddi to'qilishmi, oyi? Ammo men Hamroz. Hamroz ola o'tir, tushasan sen. Hamroz ola. Cho'qchasi. Chog'i bor. Nimasi bor? Cho'chog'i bor. Yana nimasi bor? Hamrozbekni belayapmiz. Yana bir Siz borasiz. Yana nimasi bor? Bitta. Tukasi bor. Jahon qoch. Nima? Niqma, niqma. Yana nimasi bor? Cho'chog'i bor. Yana nimasi bor? Cho'chog'i bor. Qoch yig'laydi. Hamrozbekmi? Ne qilib, ne qilma? Ya ana qara, hali ana tagiga chiqib yuribdi. Hali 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 hali. Qani? Oyim bitta ko'tarib. Qarang-da, bilgan. Jimtir. Qara, otamga o'xshab ketadi. Buvangga ham o'xshab. Ana achchiq bo'laman. Dadasi kimga o'xshar ekan? Menga. Senga emas. Asalini tashlab qarang. Qoch, qoch. Nima turgan? Bitta yopdi-da. Duda duda. Duda duda. Oz yig'latasan. Hay anada bir narsa olib bering. Hay ana ajilarni. Kuchukni olib beraman. Kuchukni olib beraman, yur. Qani? Ramlos. Qani? Rosa ko'riblar kelib qoladi lekin, ha. Qani? Yaqinroq Qani? Yana tog'asi ketguncha. Hamroz. Bungacha katta. Qoch buni belaymiz endi, qoch. Hay u tomondan o't, u tomondan o't. Qanaylar? Nini, tok. Tik tok. Gapiring aya. Aya, tush dedim senga. Gapiring, ag'dan bag'dan gapiring. Nimani, nimani gapirasan? Onajoning yostig'i olib ber. Kerak bular. Yotibman jumalab. Yeb, ichib yotibman jamjon. Buni. Burniga. O'g'aylaring bilan yaxshi yur, yaxshi ishlagin. Yomonlardan yiroqlarda yuringlar. Maqollardan voy. Maqol qo'shib gapiring. Ahli bo'linglar hammang. Bir-biringni sotma, bir-biringni ayabingni ochma. Bir joydan o'rgandan keyin bir ota-enani bolasi deb bo'linglar. Dushman ko'z bilan qarama bir-birovingga. Bir-birovingni himoya qilgin. Bir-birovingga yordam ber. Olishmaylar-da, ular. Bir-birovingga yomonlik qilmagin. Ota-enani bolasi aka-uka bo'lib yashanglar. Ishlaringga omad bersin. Xudo yomon ko'zdan asrasin. Olishmanglar. Nima ham deyman, sog' bo'linglar, dimog'laring sog' bo'lsin, o'zlaringni asranglar. Yomon narsalardan o'zlaringni tortlar, o'zlaringni tortinglar. Ketdik, biz avvalga olib boraman, men seni ko'p uryapsan. Mol shoxiga ilib keling. Yig'lasang, ursa ursan ham. Yaxshigina, ahilgina bo'linglar. Hammangga sog'lik, salomatlik tilayman. Eson omon. Mehribon qo'y. Eson omon yana bola chaqalaring, ina otalaring oldiga yetib kelar. Ishlaringni omadini bersin, sog' salomat bo'linglar. Shu meni tilaklarim. Ko'pni asrasin, ko'pni qatorida sizlarni ham asrasin. Ko'p bala pullar topib, murodlar, maqsadlaringga yetib, pullar qilib, uylar qilib kelgandan keyin Eson omon yuringlar. Yuzlaring yora bo'lsin. Yora yuz bilan kelinglar. Bo'l, ana Hamroz bekti ol endi. Hamroz bekti ol. Bolalaring ham hammasi yaxshi, mana ko'rding. Otang ham yaxshi. O'ylama hech narsani. Rahmat. Bolalaring, xotining o'shancha qo'llarida. O'ylab yotma, kamchiligi yo'q. Biz yo'q. Keyin olib kelib beramiz. O'tirib turinglar. Keyin olib kelib beramiz ular. Hamroz, Hamroz bekti 5 ga uxlatamiz. Ajalsi, sizni sevaman. Yurakdan. Men zo'r. Biza zo'r, zo'r ishlab o'qib yuribmiz. Nimani o'qiyapsiz hozirgi kunda? Bachalaringiz yaxshi. O'qish, rus tili, matematika, tabiat, odobnoma o'qish darslarini o'qitib, yaxshi yuribmiz. Aytmayman. Dadajonsi Jahon har zamonda svarka bo'lib qoladi. Telefon qilib, a o'g'lim, yaxshi bilasan meni? So'z ber dadangga. Yaxshi ushlab ol, bo'ynimdan. Dadajonsi mana sizni juda yaxshi ko'radi. Nima yetib qo'ydilar? Mana bizlarni bitta ammasi oling. Nima yig'latyapsiz? Aybini aytmanglar-da. Tushgan yo'q ammasi? Yo'q, tushgani yo'q ya. Yuzganingiz yo'q a aybini? Yo'q, o'zingizga. Boshqa olasizmi? Mana bizlar aytdi, ana qilamiz. Tur, uyat bo'ladi. Dadang keyin nima deydi? Doim buni yig'lab. Boya gaplaringni ayt, aytaman deyotganding, ayt. Qiz bola yig'laydi. A Mehroj? Mehroj. Kim yig'laydi? Mehroj. Qiz bola yig'laydi, Mehroj. Boyagi gaplaringni ayt, Jahonjon. Voy, ayt. Ayt, ayt. Boya aytayotganding-ku, nimalar deding? Ayt. Ayt, ayt Jahonjon, ayt. Yig'lama, ayt. Ha. Ayt, jonim, ayt. Shalvani to'g'rilang. Ma. Arzonda ovoz o'shni. Va, Turvacha. O'zi ham o'zi aytaman, kimga o'xshab qoldi. Albuani xotin ashtini o'ylab ko'tarib yuradi. Xavsi ham. Malajon bala. Hoji, nimani qilasan? Bo'ldi. Bizlar uyimiz bor-da, shatillatasiz. Bo'pti. Xayrli tun, yaxshi. Ammasi bitta oying, ammasi qarang, ammasi. Xayr, Nobikjon. Xayr. Nobikjon, amma. Opa xayr. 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 Onajon xayr. Qarashni qarang. Onajon xayr. Bizga bitta qarang aka. Asalimdan, jonimdan. Bitta ko'tarib. Xayrli tun, Dobik. Bir bola joyda yeb oling. Bo'ldi. Uyimizda ham ishlashimiz kerak. Bo'ldi. Xayrlashaylik biza. Ya Jahon aytsin nima? Yaxshi ishlab yuring. Bizlarni o'ylamang, biza zo'r. Xayr dadangga. Anani ko'ziga qara. Anani bir tushir yana. Tushirdim-ku. Ay bitta ko'tarib. Buni. Juda yaqin qilmay. Ay bitta ko'tarib. Buni. Bo'ldi. Jalil, yaqinlashib kelayotgan tug'ilgan kuning bilan tabriklab Va qo'yaman. yangi yilingiz bilan. Yangi yil yaxshi o'tkazinglar. Uyda chiqib kurtka yechinglar. Nima bola? Sog'mikan? Bo'ldi, Bittasi o'chiring. yoz, bittasi ammasi shu bitta ikkovi. Xayr akaginam, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Doim omon bo'ling, sog' salomat qaytib keling. Yaxshi ishlab keling. Qizim, Gapir, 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 gapir. Dadajonim sog' yuring de. Dadajonim sog' yuring. Yaxshi pullar ishlab yuring. Yaxshi yuribsizmi? Tezroqqina keling. Hali kimasi yaxshi ishlasin, 3-2 yil o'tsin, keladi. Men aqlli bola bo'laman de. Siz keyin Biz yaxshi yuribmiz. Yaxshi o'qiyapmiz. Zo'r. Karate o'qituvchimizni yaxshi o'sha anaqa qilmayapti, karate o'rganmaydi. Ayt, 5 kelyapman. 5 kelyapman, o'qishlarim yaxshi. Ayam gapiga kiryapman. Ayam gapiga kiryapman. Siz boringizda yo'g'ingizni bildirmayapman. Dadasi bular gapimga kirmasa qayish bilan uryapman. Aqlli bo'lib qoldi hozir. Zo'r. Bo'pti. Kelayotgan yangi yil bayramlaringiz bilan hammalaringizni. Tug'ilgan kuningiz yangi yillaringiz Tug'ilgan bilan. kuningiz bilan hali ungacha telefon qilasiz. Gaplashamiz. Ishlama, ishlama. Mana biza ikkovimiz, ammasi va men. O'xshab ketadi. Sevimli xotiningiz va sevimli singlingiz. O'chirib qo'ying.